1 milyon kilometr yürüyüşüge garanti beradigan 10 yil buzulmasligiga garanti beradigan Toyota mashinasi elektr avtomobil. Oldin mashinalarga garanti berishardi, lekin yillik o'zini yurgandan keyin rasxoti bo'lardi. Ya'ni nima rasxoti bo'lardi desa, benzin quyilardi, moy quyilardi, antifriz quyilardi, vaqti-vaqti bilan motori agar ishdan chiqadigan bo'lsa, misol uchun например, Toyota mashinasi o'zi uncha-munchaga buzilmaydi. Agar buziladigan bo'lsa ham, motorni ochib, misol uchun rasxod qilinardi va kolodka almashtirilardi. Xullas shunaqa nima desa bo'ladi? Rasxodlari, doimiy rasxodlari bor edi. Mana bu mashinada faqatgina mana kolodka qo'yasizlar, bo'ldi. Faqat kolodka qo'yasizlar. Boshqa hech qanaqa ishi yo'q, hech qanday ishi yo'q, deydi. Bizani avtosalonimizda Toyota elektromobili turibdi. Lexus dizaynda juda ham chiroyli mashina, dizaynni qaranglar. Men narigi tarafdan boya avtosalonimizga bolalar olib kirishayotgan paytda qora mashinani ustini polni oq skotch bilan o'rabdi-da, yangi mashina bo'lsa o'rabdi, anaqa joylari ochilib qopdi-da dedim. Keyin yaqinroq kelgandan keyin bildim, bu oq va qora rangli mashina ekan. Tex pasportda ham oq va qora rang deb yozilgan. Umuman qaysi shaharda yursa ham shunaqa ekan. Mana tomi, ya'ni yarmi qismi qora, kapotida qisman qora joyi bor va mana chetidagi nimalari ham qora. I bu joylari plastik ekan. Aynan qora detalga bo'yalgan joylari plastik, qolgan joylari temir. I mana orqa tarafda ham mana bunaqa joylari plastik bo'lar ekan. Xullas, mashina haqida qisqacha informatsiya beraman. Bu mashinamiz 0 dan 100 gacha 707 sekundda chiqadi. Harakatlanishi juda ham tez va to'liq zaryad bilan 460 km yura oladi. Mashinamiz prosta krasavchik. Oldi faralarini qaranglar, chiroyliligini qaranglar. LED, xullas, avtomatikiy dalniklarni yoqadi, mana shunaqa. Imami kunduz kuni yurish uchun harakatlanadigan chiroqlari, bu yoqda jabri tumanki yo'q ko'rasizlar, i panoramali tom, zaryadkasi mana mana bitta. Tak, ochamiz. Ko'rayotgan bo'ldingizda, bu yerda katta zaryadka, ya'ni super charge deydi. Super charge bu yoqda, i bu yoq tarafda kichkina zaryadkasi ekan. 220 voltga chiqadigan zaryadkasi. Tak, oshnamiz. Salon qismiga qisqacha sayohat qilamiz. Salon qismini bitta ko'ringlar. Krasavchikni ko'ringlar. Salonni bor-ku, qanaqadir ashy kosmos qilib qo'ygan. Ashim boshqa hali bir 5 yil ichida bunaqa tarpetkali mashina men ko'rmadim, to'g'risi. Juda ham ajoyib obshivka qismlari. Tak. 5 ta o'rindiqli mashinamiz, orqa taraflari keng, maza qilib o'tirib ketadigan joyi. Ko'rasizlar, qanaqa keng orqa tarafi. Tak, panoramali tom, saloni ham oq qora kombinatsiya qilingan. Tak, bagajni qaranglar, bagajni. Mana Lamborghini'ni orqada, Lamborghini Urus bor-ku, o'shani orqa tarafiga o'xshab ketar ekan. Yana qaysi mashinaga o'xshaydi? Kommentariyada o'zingizlarning fikringizni qoldiringlar. Yana qaysi mashinaga o'xshab ketadi? Aynan bu yangi dizayn, ya'ni 2023 yilgi dizayn. Tak, 360 gradus kameralari. O, mana shoxini qaranglar. Shoxini qaranglar. Ikkita shoxi bor ekan. Tak, bagajning katta ochilar ekan. Ko'rasizlar. Tak, yangi o'zidan chiqadigan poliklar. Tak, bu yoqda zapaskasi yo'q. Yangi mashinada ko'pincha zapaska chiqmayapti. Subwoofer JBL tizimida. Tak, bu yoqda 220 volt bor ekan. Qo'yilmisizlar? 220 volt. Mana yondi, o'chdi. 1.5 vat. Bu degani bemalol fen tiqib sochinglarni quritsanglar ham bo'ladi degan. Tak, yopamiz. Mana shoxi yoqdi bor-ku menga shoxi. Ko'rasizlarmi shoxini? Ha? Ajoyib-a, chiroyli-a, mashalloh. Mashinamizga lekin bitta baho, bitta klass bosib qo'yinglar. Yomon yoqib ketyapti mashina. Xo'p, salon qismiga qisqacha sayohat qilamiz. Sidenalarni ko'rishingiz mumkin. Oq rangda, o'rtasi perforatsiyali, ajoyib perforatsiya va sovutish va isitish tizimlari bor.
Tak, abşifke kısmıdır. Onu kurtaradın yani fikülü çatılı değil mi? Şopur tarafı uzun. Avtomat. Polizmde oksuz. Kaytar orada. Tak, center zamo knopke. İ bakoy. Kalışları. Tak, slipoy zonaları getibar verişiyle mümkün. Slipoy zonaları borakken. Center zamo knopkesi. CD'ni polni. Elektrikçiski. Hop. Belli şiradın yani funksiyası. Ve CD'ni hatırası yani borakken. Tak, bismillah salonga kiramiz. Salon qismida ko'rib turganingizda ajoyib multi rul. Kichkina ekan. Ko'rasizlar ham kichkina. Rul qolgan mashinalardan ancha kichkina. Tez qo'zg'aladigan mashinalarda odatda sportivniy mashinalarda ruli shunaqa kichkina bo'lardi. Buniki ham takoy kichkina ekan. Tak, bu yerda bilmayman, juda ham katta monitor joylashtirilgan. Tak, hozir qisqacha ko'ramiz. Deflektorlari, start stop knopka. Tak, bu yerda tablo informatsionni i bu yoni mana qilib mana kosmos qilib tashlashdi. Rul bor-ku. Mana qaranglar, e'tibor beringlar. Mundoq kelib turib, mana buni o'zi ajralgan. Mana chambaray bor-ku, ichidan chiqib kelganga o'xshaydi qanaqadir. Juda ham chiroyli. I boyiga yetib o'tganimdek, audio sistemasi JBL audio sistemida turibdi. Tak, bu yoqlari tarpetkaning qisman joylari tikanda qilingan, qisman joylari plastik. Tak. Patolog qismi bo'lsa, bu tak, mana nima ekan? Ha, bu mana ko'rasizlar. Ha, demak buni luki yo'q. Faqatgina pardasini o'zi ochilib yopiladi. Polni panoramni tom. Juda ham chiroyli. I bu yoqda mana nima ekan mana? Nima qilamiz? Tuti muzgarot. Madir o'zgaryapti, cho'chib tushunmadim. Xo'p, tak, bu yoqda sideni istadigan 3ta funksiyali rul, podogrev 2ta podajenali i sideni sovutadigan funksiyasi 3ta podajenali. Bu yoq polni mini display klimat kontrolga ishlaydi i yana bitta yoqqan joyi eshigini yopamiz va mana ham knopkani bosamiz. Knopkani bosamiz. 360 gradus kamera ishga tushdi, ko'rayotgan bo'lsangizlar. Tak, polni aylanyapti. Demak, mashinani tegini ham ko'rsatadi. Ko'rasizlar, mashinani tegini ham ko'rsatyapti. I tepiga vup deb chiqib oladi. Bo'ldi, juda bezapasni bo'ldi. Endi xohlaganingizcha 10 ta daje mashinani tegida nima turibdi, ko'ra olasiz. Shunaqa funksiyasi ham bor. Tak. Selektorga e'tibor beringlar. Pastga bosib, o'ng tarafga burasizlar, D ga. Bo'ldi, oldiga ketadi. Selektorni bosib, chap tarafga burasizlar. Mana. Ha, men odamlarni olyapti menmi? O, oldingda odam bor deyapti. Orqaga. Mana knopkani bossanglar, parkovka. Ha? Zo'ri, mashalloh. Xullas, mashinamiz ajoyib. Bunaqasi O'zbekistonda yo'q desa ham bo'ladi. Bitta bor, u bitta motorligi. Bu dual, ikkita motorligi. Ya'ni tezroq harakatlanadigan avtomobil. Tak, xullas, obzorimiz menimcha o'z nihoyasiga yetib qoldi. Mashinaga bitta baho beringlar. Sizlarga yoqdimi, yoqmadimi kommentariyada o'z fikringlarni yozib qoldiringlar. Mashinamizning narxi $52,000. $52,000. Aytamanu, bu mashina umuman endi buziladigan mashina emas xullas. Olib faqat hadisilar zavodda o'zi 1 million kilometrga garantiya beryapti i 10 yilga kafolat beryapti, ya'ni buzilmasligi. Bu zavod berayotgan garantiya, bu O'zbekiston sharoitida emas albatta. Xullas, mashina shunaqa holatda DID avtosalonimizda turibdi inshaalloh. Pastda nomer qoldiramiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqsangizlar bo'ladi. Kelib, mana shu yerda o'zida mashinani ko'rib, ichlarini ham ko'rsangizlar bo'ladi. Xolisa, salomat bo'linglar. YouTube kanalimizni kuzatib boringlar.